Assalomu alaykum. Mana azizlar bir buqamiz bor ekan. 14 ming so'm deyishyapti. Boqilgan uyda chorda azor somoni. Mana em qurdagi Molik kalomdas. Marhaba tomosha qiling. Yara beramiz. Mana kunjora qurdagi em qurdagi Molik kalom. Marhamat, mana. Bir joy bes. Ortib ko'rilmagan ola. Maqsad mana telefon raqamlarini qo'yamiz. Ko'ringlar, tomosha. Mana mol bizneslar bo'lsa, marhamat tomosha qilib ko'ringlar. Telefon qilinglar marhamat. Macho gabzaninku. Go chanda merava. Marhamat ina. Tomosha qiling macho. Go dusolashidagi ne solina? Ma tarafdan alvarlay sizdan chiqib qolasiz. Moli boqidagi. Marhamat. Tomosha qiling. Go'li dusolashidagi ne sina? Hamqa shux budas lekin. Qora go'sht. Nazina. Tomosha qiling mana. Mana azizlar tashqariga chiqaramiz bu tomosha qilinglar. Ya berim mebroniya tomosha qiling bacho. Mana mol boqidagi. Xo'sh. Xo'sh. Mana bacho, go'va binen. Ey, sizga nima aytdi? Seni eskanga mas bo'ldi-da bu. Erkalanib ketdi-da. Ha, erkalandi-da bu. Ha. İna bu kayıt dusola bacho tamosha qiling. 14000 so'moni. Bu kayıt boqidagi. Har bir yak, marhamat tamosha qiling. Yaxshi boqilgan ekan. Yaxshi qizim, o'zi qarab o'zi nima qiladi? Hoş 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 hoş. Mişka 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 hoş. Mişka. Hoş. Mişka. Ana azizlar, uy sharoitida mol boqish ajoyib mollar bor ekan. Mayda yosh buqachalar ham bor ekan. Sigirlari bor ekan yana marhamat. Ana maydagina hukuchchasi bor ekan. Ana buqalari. Qay furushi. Chorda azor somon dasina. Marhamat. Endi qonojinlar ham bor ekan. Yes.